Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, vatandoshlar, musofirda yurgan yurtdoshlar. Bugungi ko'chmasimiz xudo xolasa Uzgazon zapravkanda ishi beyanimizda yana Uzgazon zapravka Fayz do'kon. Shundan girib kelasizlar, xudo xolasa shu yerda yana bir 2 qavatli 100 kvadratli hovli joyini tanishtirib o'tsak. Tak, bu yerimizda ham bir narsasini tushuntirib o'tamiz. Bu ish joyimiz yana ko'rinib turgani. Bu yerimizning qizil liniyasi shu yerdan ekan. Haqlovchilar bo'lsa, yana qurilish tutdilar bular. Bu yerdan ham qurilish qilsa bo'ladi ekan. Joyimiz qismini ko'rsatamiz. Xudo xolasa bu yerda ayrim jihozlar bilan qoladi ekan. Girgandan damir eshik, kanalizatsiya hamma narsasi tayyor, 100% tayyor holda. Bismillahirrohmanirrohim deb girsak, bu yerimizda yana girgandan dalonimiz ekan, devorlarimiz, oboy, patologlarimiz natijnoy ekan. Bu yerda ayrim jihozlar deb aytildi, alohida otopliniyasi bor. Ko'rib turganingizdek, yana alohida otopliniyasi yonib turibdi. O'zlari yashab turibdi. Joyimizda mulk egasi nomerini qo'yib qo'yamiz. Bemalol o'zi bilan suhbatlashaverasizlar. Kanalimiz hurmatli obunachilari o'zlari bilan gaplashib, o'zlari bilan olib netib bilasizlar. Tak, yana bir narsasini aytsak, tak, bu yerimizda yana oshxonasi. Oshxonamizda kuxonniy mebellari, по-моему, shu yerda qoladi. Yanında ham bor ekan. Mana. Bu yerimiz oshxonasi ayollarimiz uchun hamma narsasi joyida. Bu yerimiz sanvuzil hojatxonamiz. Kanalimiz hurmatli obunachilari hamma narsasi tayyor holda. Eng zo'r narsasi bu yonimizda otiz ekan. Agar haqlovchilar bo'lsa, bu yonimiz otizini qurilish qilsangiz da bo'ladi. Endi otizi shu kadastroga kiritilgan, dokumentlar 100% tayyor. Mulk egasini nomerini qo'yganda o'zlari bilan gaplashaverasizlar. Tak, ikkinchi qavatini ko'rsatib o'tsak. Bu yerda gaz, svet, suv transportdan muammosi yo'q, hech qanday maktab, bog'cha ham mera qulay berdi. Bu ikkinchi qavatini lestnitsasini ko'rinish qismi. Devorlari oboy ekan. Bu yerimizda dalonimiz usti yana bir xona ekan. Bu yerimizda ayrim jihozlar qoladi ekan. Bu mebelimiz şurada qoladi endi. Chunki endi devorlar o'tirgan ekan bu yerimiz. Bu yerimiz spandis ekan. Kanalimizni hurmatli obunachilari, kimda kim reklama beracak bo'lsa, bemalol telefonlaringlar reklama beradigan nomerlarimiz ekranda yozib turadi. Bu joyimizda mulk egasi nomerini qo'yib qo'yamiz. O'zi bilan gaplashib, o'zi bilan suhbatlashaverasizlar. Narxi ekranda yozib turadi, xudo xolasa.